Bir qarashda mana bular oddiygina to'quvchilik mahsulotlaridir. When you look closer, you realize there's something just a little bit off. Lekin yaxshiroq qarasangiz, viruslarni eslatadi. Deydi san'atkor Laura Splan. Lurking in the pattern of each form. Pandemiya boshlanganidan beri koronavirus mavzusi san'at asarlariga ham ko'cha boshladi. Tasvir ustasi Laura Splanning ishlarida ham bu mavzu o'z aksini topgan. There is extreme beauty in the form of these viruses. Viruslarning shakli juda chiroyli. Shunday bo'lsa-da, virus kishilarni vahimaga solayotgani haqiqat, deydi Laura Splan. Splan ham biologiya, ham san'at sohasida o'qigan. Uning ishlarida har ikki soha o'z aksini topgan. Kasalliklarning oldini olish va nazorat qilish markazi qoshidagi muzey mikroblar olamiga bag'ishlangan. They're floating all around us, but they're also mikroblar atrofimizda doim uchib yuradi. Ular bizning bir parchamiz. Tomoshabinlarni mikroblarga turlicha nuqtai nazar bilan qarashga da'vat etgim keldi, deydi Splan. U ishlayotgan biotexnologiya laboratoriyasi COVID-19 ustida tadqiqot olib bormoqda. Splan laboratoriyada viruslarni modellashtirish bilan shug'ullanadi, maxsus dasturda. Viruslarni modellashtirish dasturida yangi kashfiyotlar yaratish ustida izlanyapman, deydi Splan. Ular bu mikroblarni har kuni turli ko'rinishda ko'radi, deydi u. Laura Splan umid qiladiki, u yaratayotgan animatsiyalar kishilar e'tiborini pandemiyadan biroz bo'lsa-da chalg'itadi. Matt Dibble, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun.